Bismillahirrohmanirrohim. Voy mashalloh, barakalloh. Katta ot so'raganlar. Voy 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 orqalardan buni. Voy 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 orqalardan buni. Assalomu alaykum. Bismillah. Voy mashalloh, çok go'zal. Go'zal. Azizgina boquvi bor ekan a? O'zi yirik, suyagi buzuv yirik ekanda. Voy voy voy, kattaligini. Mikrofoningiz negadir ko'k bo'lib qoldi, sizni bosdingizmi? Yo'q. Qizil yonib turibdi. Qizil yonish kerak emas-da o'zi. Yo'q-a? Ko'k yonish kerak, yashil yonish kerak. Qizilmi, yashilmi yonyapti. Yashil yonsa bo'ladi. Qani yorib qolib chiqaylik buni, bismillah. YouTube'ni bong'illataylik inshaalloh. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Barakallah. Mana katta aka. Ay maşallah. Boburjon aka endi aylantiring buni endi. Obdon ko'raylik oldin. Oy maşallah. Maşallah. Bismillah. Ot parametrlari hamma yoq kelishgan. Xo'p, assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Yovoshligi ham yovosh. YouTube kanali kuzatuvchilarimiz. Kuningiz xayrli, barakotli bo'lsin. Mana bugun Boburjon akam katta ot olib kelgan ekanlar. Bir ko'raylikchi, qani oyoqlarini bir ko'raylikchi yaqindan. Voy Oyoqlarini mashalloh. ko'rsating, qora tuyoq hammasi to'rttasi bir xil. Qora tuyoq ekan. Oyoqlari, ay mashalloh. Xo'p, Boburjon aka, buni bo'yidan boshlaymizmi, yoshidan boshlaymizmi? 1.65 bo'lsa kerak, o'lchamadik yana. O'lchamadik. Xo'p, 1.65 bo'lsa kerak. Yana o'lchab aytaverasiz. Ha, aytamiz. Xo'p, 1.65. Yoshidan keling, tishini. Mana tishini ham ko'rsatinglar. Mana. Mana, mana. Ha. Bismillah. 7 yosh. 6 dan 7 ga o'tyapti, mana 7 yashar. 7 yasharga og'irsin mana, 7 yashar. Ha, 6 dan 7 ga o'tdi. Oyoq qo'li butun. Zoti qanaqa? Zoti qorabayir, tozasi mana mana shu. Qorabayir. Jikotda emasmi bu qorabayirga? Tozasi shu aka, tozasi. Yevropaga chatishgan deb aytishdi. Ha. Biz endi garantiya bera olmaymiz aka. Ha. Endi garantiya bermaysiz-ku, to'rtta oyoq. Shunaqa. Tekalla. Yeb ichishi, O'sha tinch bo'lib qoldi. Nechta otingiz uloqda solimlarni solib yurganini bilganingizda edi hozir? Shunaqa. Shunaqa garantiya bermaysiz-ku, lekin uloqlarda solimlarni solib yuribdi. Shunaqa. Mashalloh. Telefon qilib rahmat Çok aytishyapti. go'zal. Çok go'zal. Xo'p, yoshi ma'lum. Rangi buni qanaqa bu rangi? To'riq. To'riqmi? Ahli tekinga o'xshaydi ekan rangi. To'riq rang aka. Uzun ekan lekin, uzun. Ot uzun, uzun. O'sha Yevropaga chatishgani bilinib turibdi-da. Bo'yini aytdingiz, yoshini aytdingiz. Qati qoldi endi buni aytilmagan. Nimasi qoldi? YouTube'da to'liq qoldi-da. Ha, to'liqroq ma'lumot bering deyishadi-da. Qati qoldi. Nimasini aytamiz endi buni? Narxini aytamiz. Narxli joyiga keling uni, narxli joyiga. Qani bismillah. Nech pul deymiz buni? Boburjon aka, shartta sanab yuboradigan. 40 desam nima bo'ladi? Yo'q, 40 desangiz sizga yarashmaydi lekin. 40 desangiz ana ot jokeri borlarga 35 million so'raymiz mana. Bozorda 45 million, 50 million so'rab turishdi bu otlarni. Bozorda. Mana 35 million so'raymiz. Ya srazim shitir sanab yuboradigan joyini so'raylik. 35 ham yaxshi, yomonga ham yomon emas, lekin yoqtirganga yaxshi. Mana oyoq qo'lini ko'ring. Sanab yuboradigan joyi. Bitta minib yuborasizmi? Ha, betonga chiqib. Oy mashalloh, zo'rg'a chiqdingiz o'zi ham. Ay mashalloh. Ay mashalloh. Qani birinchi? Ha? Otga qarab ketyapti u jinni. Otga qarab ketyaptimi? Ishkal boshlamaylik ta. Oy Mana shu mashalloh. joyini olib tashlaysiz. Oy mashalloh. Ay maşallah.